Sizlar bilan man yana Sabelo. Bizani bugungi videomizda biz bugun Minecraftda ritsar bo'lamiz, akalar bugun. Qani, akalar, go! Qo'shilamiz. Endi man ritsar. Oddiy ritsar emas. Oddiy inson emas, akalar. Haqiqiy ritsar. Qirol ritsar ham serial qo'yib yuborsanglar ham bo'ladi, akalar. Мод чёткий qayerdan yuklash desa, keyin ko'rib o'tamiz. Qurollar juda ko'p. Mana bu narsa kerak, mana bu narsa kerak. Nima bu? Pole. Cloth hop, mana shu narsalar kerak. Oldin toshli asaxalar yasab olamiz. Toshli bilan o'zimizga kerak. Minecraftdan qo'shilgan nayzani yasaymiz va asta teri topish qidiramiz. Qo'yapti, ular xuddi. Xo'p. Qisqasi aytganda mana shunaqa. Hop, mayli, endi toshga ulaymiz. Toshdan cho'tki asl qilib bo'ladi. Teri topsak bo'ldi hozirchalik. Kirka kerak. Mana kerak. Уже yo'q. Mana o'shalar qanaqa qurollar bor hamma. Qaysi Blade'limidi? Tut ekan. Xo'p. Mana shunaqa qurollar bor. Biz birinchi o'rinda toshlilarni yasaymiz. Shu toshlisini yasab, o'tga katak o'tamiz. 10 ta jon bo'ladi. Pole. Biz poleni yasaymiz. Hop. Men toshlarni qayerga qo'ydim? Kattanlarni bozorlashtirdim yana mana. Ko'proq tosh qo'ylab, kirkasimiz yana qilib nayza yasaymiz. Bu nayza moddan qo'shilmagan akalar. Minecraft o'ziga yangi qurol qo'shilgan. Nayzani zo'rligi gap bo'lishi mumkin emas. Sevdim mana shu nayzani cho'chkiligidan. Bu asosan tezlikka ishlaydi. Xuddi maze qancha tepadan kelib katta jon olsa, u qancha tez kelib jon olishi, ya'ni elektr bilan такой. Yog'ishlab ketadi. Ayniqsa sherigini o'ldirish uchun juda zo'r narsa. Tasavvur ham qilolmaysizlar. Shuni kelasizlar diq. Uni ko'rinishidan qo'rqish tushib ketadi. Juda katta. Shunaqa ko'rinyapti. O'zi boshiga shunaqa ko'rinadi. Endi o'ziga topor kerak. Buni yer kerak. Yer otamaymiz. Mana. Xo'p, akalar. Hozir. Xo'p. Hozir, akalar, mana nima edi? Mana portalga boramiz buzilgan. Nayzani olaylik. Mana tuxum to'ni o'ldirib ketamiz. Mana shunaqa tezlik bilan kelsanglar, bir ikki narsalar o'ladi. Pishib bo'lmaydi tag'in. Sharpness 2. Nima bu? Protection. Kerak bo'lib qoladigan narsa. O knightlarni, ritsarlarni bronялari ham bor albatta, u ham. Конечно u. Yo, aytgancha. Endi biz qurol yasayveramiz, yasaylar. Til. Ketdi til. Rostlarmi? To'rt toshli bitta sakrab ursa o'lardi, nima? O'l. Headshot qo'ydi. Nechta bo'ldi? 3 ta. Endi yasa olamiz. Mana narsa kerak bizga. Albatta cho'p kerak. Mana bu kerak. Endi akalar. O'sha uzun kattasini yashaymiz. 8 nega 8? Uzun qani? Bunaqasi. Aytib qo'yaylik. Men bo'sh taf yasab qo'yibman-ku. Menga pole kerak. Shunaqa ham tishamanmi? Qo'limni ko'rasizlarmi? Endi nayzam kerak emas. Bu 10 ta jon oladi. Nezrit oddiy nezrit qilishdan kuchliroq. Mana bu. Bitta po'latam bor akalar. O'ynashni maslahat beraman. O'yinni cho'tki har xil ritsarlar narsasini yasanglar bo'ladi. Keyin serial olsanglar ham bo'ladi. Endi men nima edi? Yasinko bolatiga xiyonat qilmayman deb bunaqa serial olib. Baribir ularnikidagi chiqmaydi akalar. Hech qaysi serial ularni qiladigan seriallardagi chiqmaydi. Uzunligini ko'rasizlarmi? Yo, opasi jinni qiladi bu. Chuchurun qilib uradi yomon. Bitta sakrab ursalar zombilar ham o'ladi. Xo'p. Kravat yasaylik har ehtimolga qarshi. Mana bu staf yasab qo'ydim endi men. Nima bu? Leather boots. Bilmadim nima. Pole boshqa. Payk, bunaqa payklar ham bor ekan. Ana qo'lga nima bo'lgan? Nima bu? Yo'q, просто bu yoqgacha. Yorug'lik tarqatyapti. Hayron bo'lmaysizlar, yorug'lik tarqatayotgan ekan qo'lidagi qurol. Mana bu boss taf okari bu. Bunaqa cho'p. Kimdir o'shaylagan, uni o'ldiraylik chiqing. Yani o'lmay qoldi endi bir. Yaxshi okalar. Krovat yasab olamiz. Tez krovat yasab yotib uxlaymiz. Hatto kamon oldi okalar. Shit bor, lekin kamon yo'q ekan hech qanaqa. Hech qanaqa kamon yo'q. Nima deysan? O'lmay qoldi lekin. Seni ham o'ldiramiz. Hali jim tursin. Jonim to'g'risin. Okey. Ah. Ko'rasizlar. Uni urgan emas okalar. Bizani urish. Cho'p olib savalaymiz okalar. O'sha. Pushing ana ovozlarni ko'rasizlar. Pushing. Bu ko'proq jon o'tdi desanglar, просто zombi quyoshdan joni ketgan, shunga shunaqa. Bu 6ta, bu esa 10ta jon oladi. Demak, zombida 10ta jon bo'lmaydi akalar. Shunaqa kayf qilasizlar. Mana bunaqa gras bo'lib qoldi qo'lidagi unaqa. Bostav bir balo. Kung Fu Panda bo'ldi. Hop. Ozgina ishlarda такой выживание qilib yaxshiroq qurolga harakat qilamiz. Iloji bo'lsa tayyorlashiga. Ham yasab qo'ydim men, poli yasayman deb. Bo'pti mayli. Nima bo'lsa bo'ldi. Yaxshilik uchun bo'ldi. O'tda yurmayman, chunki o'tda ovqat yo'q. Hech narsa to'g'risini aytsam o'tda. Ovqat bor, faqat ana meva. U esa yurolmaydim man. Sen keraksan. Xo'p, mayli, ko'p go'sht o'ldirmaylik. Asalarining ini, asalarining o'zi. Xo'p. Davom etamiz. Bunda struktura yo'q. Hech qanaqa kiyimlar ili hech qanaqa kiyimlar ham yo'q. Kiyimlar bor. Hattoki ninja, samuray. Qanaqadir bir bola o'g'irlangan kiyimga o'xshagan kiyimlar ham bor. Qanaqadir, buni emas. Xo'p, sen keraksan. Sen keraksan. Sen keraksan. Xo'p, mana sen keraksan. Uy yorug' qilib qo'ysa, uy shunaqa chiroyli turadi. Hech qo'l yonar qutqaruvchi beradi. Такой. Ritsar har doim men orzu qiladigan ritsarman. Nayzani olib, mana bunga to'g'ri tushiraveradi. Tezlik bilan qadam boshlaydi bo'ladi. Ikkovi bilan bitta o'ldirsanglar bo'ladi. Bu ham terib beradi. Ot joni ko'p, ahamiyat bermaysizlar. Otni joni 15 deb bo'ladi, adashmasam. Dada 15 deb bo'ladi. Shuning uchun bittada o'ldi. Yana bitta nether portal. Nether buzilgan portal. Nega mana shunaqa tekis? Nayzani olib yurib ketdi. Baqa deymiz. Hop, hop. 360 gradusli snayperlik qilmoqchi edim. Kamon bor aytgancha bizada. Saklanish ham bo'ladi, akalar. Hop. Oo. Iron Nugget. Portal bu kerak. Effectiveness. Oltin ozgina. Flint bor. Faqat mashq qilib o'ldirish yuraverasizmi deydiganlar uchun hozir nima bu? Ha, yo'q, daraxt to'kilib tushgan. Javal nasri akalar. Javal o'rganiga emas. Hop. Java modlar balkim yaxshidir, chunki Javaga sapfir ham to'g'ri keladi. Telefonda ham sapfir o'ynasa bo'ladi. Juda kuchli telefonda ham o'ynasa bo'ladi. Mani o'zi telefonim o'zi Redmi 9. Asabi buni o'ynashmaslik kerak deydi-ku. Lekin uncha-muncha qotmaydi. Juda ko'p modlar ko'payib ketib qolmasa qotmaydi. Juda ko'p modlar ko'payib ketgan. O'zimga ketib qo'yganman. Telefoningiz kuchli bo'lsa maslahat beraman. Zanjir skachat qilishga. O, ana u keldi. Aytgancha esimga tushib qoldi. Nimaga kerak ekan akalar? Bu yangi Copper golemni yasashga kerak. Copper golem yasab, takoy shekacha qo'yib berasizlar. Aytgancha po'latni qanday yasayman deydiganlar uchun po'lat просто pechkaga temir qo'ysanglar po'lat chiqib keladi. Temir o'zingiz temir rudasidan olasizlar. Pishib qolgan bo'lmaydi. Temir 2 marta pishirsanglar qisqasi ketganda po'lat chiqadi. Bosmon yursam shunaqa ekan. Hop. Cho'tkiga ketyapti akalar. Deyolmayman chunki yaxshi. Siz bu quroldan zeriktirasizlar. Boshqacha qurollarni yasaymiz. Nima kerak emas, ham kerak emas, ham kerak emas. Man bormi? Yo'q ekan. Endi mana bunaqalar shunaqa. Stonjian oldi. Uzun shunaqa nima bu? Tishib qo'yishgan. Stone Ninjato. Shunaqa narsalar yasaymiz. Odachi. Odachi, Stone Katana, Stone Sword, Stone Katana bir. Hop. Gapatashi, Stone Skimitar, nechtadan? 7 ta. Odachi olamiz. Oh. Nima qilishni bilmayman, ashtan suzib ketsamkin. Mana shu lekin 10 ta jon oladi. Bu yaxshi. Turishini qaranglar qo'limda. Nima deyapsizlar buni? Hozir. Mana uzunligini ko'rasizlarmi? Ну, короче, почти bir xil. Xo'p, hozir qayga yasab bu yerdan quyonni rasmini chizamiz. Quyonni, quyo emas. Hop, qanaqa olasan? Po'latli halbertlar, bolg'alar. Anaqasi qancha yasalar ekan? Nima bu? Pole. Demak, taxtli. Taxta. Toshlisini yashaymiz ham. Mana akalar. Nima bu? Steel plate. Bilmayman. O, golden crown. Mana shuni solamiz akalar. Traveler Legends, Serpentine, Voyager Turnas, Glacier, Fight Clock, Brown Clock, Kabuto, Oho. Давай akalar, toj yashaymiz hozir akalar. Toj yashaymiz. Kim bunda toj yasamagan? Endi biz ham qurolimiz zo'r kerak. Qurollarni davrida qurol olib yashash kerak. Hozir kiyib olaylik buni. Vochak! Jonishku. Qani? Yo'qmi taxta yo'qmi? Yo'q ekan taxta akalar. Uzoqqa ketmasa kerak unda. Удачно. Ёпрст! Ёпрст! Omadliman, omadli. Pushti qo'y akalar. Videoda hali bunaqasi bo'lmagandi. Pushti qo'y har kuni ko'raman uni baribir. Sizlarga aytish shart emas buni. Mayli, bu odatiy hol. Har kuni почти pushti qo'y ko'raman. Har 2 kunda pushti qo'y ko'raman. Chunki bilmayman. Balki omadli boladirman. Bunaqa. Mana ham o'ldirib ko'raylik. Ana, tushdi. Bundan qanday ushlaymaysiz deydiganlar uchun men bilmayman buni. O'ldirib ko'ramiz. Endi hech narsa tushmaydi. Endi kechqurun o'lib ketamiz akalar. Bu stafim bor, Usmonli ham bor, oddachisi. Hozir anime bo'lib ketdi, qanaqa oddachi? Mana hozir ko'rsataman akalar, nimaga kerakligini. Nimalarni o'ldirib olaylik. Mana akalar, qo'ldan qilib ketdi. Ko'payib ketadi akalar, nima do'stlar, ana spam qiladi bu. Hech qanaqa tuxumi yo'q buni akalar. Bu tekstura. Vau, mana qaranglar shuni. Shunaqa chiroyli bo'ladi, короче. Mana muammo. Ey, u yoqqa emas, jigar, jigar, jigar. Qani? Mana tojim bor, lekin tojni ehtiyot qilish kerak. Videoni tugatamiz ammo akalar. Hali bor. Yana 8 minut o'ynaymiz, shu bilan tugatamiz. Chunki nima qilishimni o'zim bilmayapman. Tushganiga qo'y. Nima qildim? Qilib qo'ydim. Kelamangi. Jabonasidan akalar basic backpack modini qo'shamiz. Backpack modi bor unda. Har xil camping backpack bor, basic backpack bor, klassik iron chest bor. Futbolka qilib yasasa ham bo'ladi, lekin telefon ko'tarmaydi. Lekin rosa qilib ko'rmoqchi bo'ldim uni ham. O'chib qo'yadi, o'chib qo'yadi, izdevаться qilib o'zi video qo'ygim ham kelmay qoldi, shuning uchun modlari turibdi akalar. Bedrock, Bedrock, Mr. Logical Craft, Dollar Craft, RL Craft, shunaqa craftda ham ko'p. Kecha mana shu yerda eng qilamiz biz o'yinni. Yo'q, bot emas ekan. Daraxt yo'q-ku. Ketdi unda. Amali. Kerak emas narsa. Bargadi. Endi kerak emas narsani ham olmadim hech qilib. Kerak emas, xo'p. Mana nima u? O, qishli biyom. 4 modda bor. Lekin yana bitta qilmoqchi edim, sal qotdi. Ha, sal qotsa ham o'chib qoladi akalar. Videolarim ko'p o'chib qolyapti negadir. Lekin oldin video olardim, lekin uni bo'lmasdi. Yo'q, parasata. Mismi? Ya, parasata. Mis, men misni sevaman, menga mislar yoqadi. Men misni sevaman, menga mis ham yoqadi. Mis ham meni sevadi. Hop. Mis yangilanishida vashshe ko'p narsalar qo'shib tashlagan. Shuning uchun men hozir mis shunaqa ishga qilyapman. Hop, ava, hop, hop, ko'rsan, pandayapman. Mana mis ko'raylik chiqani. Mis hozir juda kerakli. Mayda ruda. Bundan bronya, ko'p nayza, lekin bundan qurol yasab olmaydi akalar. Hali bu mod unga anaqa qilmagan. U qishloq, jigar, mana shu nayza bilan golem o'ldiramiz hozir. Hech umrimda unaqa nayzalar bilan golem o'ldirganim esimda yo'q. Oxirgi marta uzoq payt, yillar oldin deydi. Hop, mayli. Buni kim bilmayman. Temirchini uyi bu yerda qanaqa bo'ladi? Savolda aka, temirchini uyi bu yerda qanaqa bo'ladi? Tayganikini bilaman, oddiynikini bilaman, endi buni kam ham biladi oddiynikini. Bu yerda ham qanaqadir bo'lishi kerak. Bu temirchini uyi emas, bu ham xuddi shunaqa uy. Qo'lda ham, mana ipda ham uradi. Ana golem brat, hozir ularni urib yuboramiz. Ovqat pishiruvchi, to'g'ri. Anaqa go'sht sochar ekan. O, mushukcha-yu. Okeyda, videoni ham tugatib qo'yamiz. Golem o'ldirib videoni tugatamiz. Qoch, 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 qoch. Nima, qanaqa qoch? Sochib tashlayman, qarang hozir. Ro'nasi tursin. Tugadi akalar. Hech marta urgan ko'rasizlar. Oddiy anaqa emas bu sizlarga. Nima edi? Oddiy bolta emas. Nima bu? Kamonchini uyi. Eski bundan taxta sotsa bo'ladi, cho'p. Izimda ishlasa bo'ladi. U qanaqa sandiq. O, non kerak. Krovatim bor, kerak emas qizil krovat. Nega qizil bo'lishi kerak? Hop. Bu tugadi akalar. Hammaga xayr, sizlar bilan yana Kamina Ritser. Yo'q. Nima edi? Qirol Ritser bo'ldi desam akalar. Merlin, Arthur, Camelot, Camelot akalar. Hop, bitta broni yasalmadik, chunki hali broni bizga bor, temir ham topganimiz yo'q o'zi. Hammaga xayr, sizlar bilan yana Kamina bo'ldi. Video tugadi akalar. Yo'q, proseta to'xtala. To'xta, videoni tugatmaydi turaylik. Mushuk quyon o'lirkan. Bo'pti, mayli, hammaga xayr, sizlar bilan men Savelo.